Assalomu alaykum. Qo'y qo'zi, qo'chqor ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Mana bunaqangi toza arashan zotli qo'zi, qo'chqor sovliq ishqibozlar. Akalar, navbatdagi qo'zlarimiz arashan zotli go'zal yosh sovliqlardan kelgan akalar. Zot olishga so'ragan aka-ukalarga o'ylanmasdan tozasidan boqaman degan aka-ukalarga jo'natib qo'yaverasizlar akalar. O'ta oyoq qo'li uzun, toza liniyali toza arashan qo'zlar kelgan akalar. Olib maza qilib buni akalar zotini ko'paytiring deb xolasa tavsiya qilaman akalar. O'ylanmasdan olib maza qilib buni zotini ko'paytiring akalar. Gazlari uzun, quloqlari ham akalar mana uzun bo'ladigan variantdan akalar. Hammasi yormadim va oppoq yuzlik go'zallardan kelgan akalar. Va xolasa olib buni zotini ko'paytiring mana. Shans. Go'zalidan 3 dona. Ularda akalar yosh oyliklari 3 oy, 4 oy 5 oylik atrofida, bo'ylari 65-70 atrofida deylik, 70 chiqib qoladi. 65 pilisga olaverasizlar akalar. Mana 70 atrofida. Lekin uzunligi akalar o'ylanmasdan 70 ga beraveraman. Xotirjam 70 pilis uzunligi akalar. Uzunligi juda uzun akalar qo'zlarni. Holatiga qaraganda. Va xolasa olib maza qilib son bularda akalar zotini ko'paytiramiz degan aka-ukalarga jo'natasizlar. Hop, buni narxi akalar bo'ladigan joyda 3 tasini $300 dan qilib beraman. Xudo xolasa ozmas xayriga aloqa chiqaverasizlar. $300 dan dastlabki xizmat vodiy bo'ylab Toshkentgacha, boring Buxorogacha besplatni akalar. Aloqa chiqaverasizlar, xudo xolasa yetkazib beramiz inshaalloh. Tozasidan olib boqaman degan aka-ukalarga qo'zini elitniy variantidan akalar. Xudo xolasa akalar aloqa chiqaverasizlar qo'zlarni, go'zallaridan boqaman degan aka-ukalarga.